Assalomu alaykum, assalomu alaykum qadrdonlarim, qadrli vatandoshlar. Bugun xudo xolasa bomba yangiliklar bor. Tikovni pulida Matizlar и Matiz bu yoqda pulida- mana puliga yarasha Spark Nex 3lar ham. Bora Bobur aka, assalomu alaykum. Alaykum. Charchamayapsizmi aka? Salomatligingiz yaxshimi? Assalomu alaykum hurmatli Mustangimiz obunachilari va o'zimiz abdushi muxlislarimiz. Xudo xolasa o'ta zo'r yangiliklar qilib chiqdik. Imkon qadar haligi ko'pchilik aytgan edi, Matizlarga, Sparklarga o'ting aka, bo'ldi, davr keldi degan akalarni gapini inobatga olib turib o'tdik xudo xolasa. Ana bo'lmasa. Chiroyli narxlarda qilib beramiz inshaalloh aka. Gap yo'q. Aka, bu yerda nima barter marter, dastavka, Aka, variant? Dastavkasi albatta bor, 12 ta viloyatga bizdan bepul. Hop, Yetkazib berish xizmatimiz bor. Hammasiga generalnilar chiqadi mashinalarda aka. xudo xolasa. Hujjatlari joyida. Avvalambor hujjatiga e'tibor qaratamiz. Birinchi o'rinda hujjat aka. Ha, Qanaqangi mana Matizlarga Tigolar bor desa ham kelishaveramiz, farqi yo'q. Farqi yo'q. Barter marter yo'liga kelishaveramiz. Rossiyskiy mashinalar olmaymiz akalar lekin. Ha, faqat Devo. Faqat Devo mashinasiga bo'lsa barter qilaveramiz. Molim bor, qo'yim bor desa ham kelishaveramiz. Qizig'i yo'q. Gap yo'q. Qadrdonlar, bunaqasi faqat Bobur akamda bo'ladi. Videoda oxirigacha ko'rib, choylarni damlab olib, Achchiq maza ko'k choy qilib, ichib olib aka, xudo aka. xolasa. Bemalol tomosha qilib, qiziqsanglar aloqaga chiqa olasizlar akalar. Gap yo'q. Aka, qaysi tomondan? Bu tomondanmi, qaysi Farqi tomondan? yo'q aka, qaysi tomondan bo'lsa Masalan, boshlayveramiz. ketaveraylik. Shu tomondan boshlayveramiz. Aka 2016 Hop. U yerda petnosi bor. Holati o'ta ideal holatda tayyor mashina. Hop. MX aka prostoy. Korobkalari 5 talik, motor ходовой korobkalari zo'r, 4 ta archa balonlari bor aka. Ana bo'lmasa. 2016 mi bu? 2016 aka. Gap yo'q mana salonlarini ko'ringlar. Gazi bor, hamma yo'g'i joyida. Magnitofon. Xo'p, mashinani yurish turishlari xudo xolasa hamma yo'g'i joyida. Lilovlar Zo'r holatda qo'yilgan. aka. Mana orqalari ham. Gaz, pas, hamma yo'g'i bor ekan. Motoridan ketdik mana, motorlari holati. Pulti ham bo'lganmi buni? Pulti hozir ham bor Bor, aka. a? Bor. Pultlari ham. Nechi pul endi bu aka? Aka, buni narxini qiziqqan akalarga, yili baland deb qiziqqan akalarga 3800 dan tushib beramiz akalar. Tushib beriladi. 3800 dollar kami bor, generalniy hamma yo'q chiqaradi aka. Dastavka qilib ham Dastavkasi bor akalar, 12 ta viloyatga bor, hamisha aytib o'tamiz. gap yo'q. Toshkentga davr, Toshkentga kelishamiz yo'l kirasini, u yog'i Vohani ham yo'l kirani kelishamiz. Vodiyga bepul akalar dastavkasi. Gap yo'q. Bosamiz qadrdonlar. 2016 O'ta ideal holatda. Xudo xolasa yurish Tayyor turishlari zo'r. mashina. Bank qilib beraman, bank qilib bering degan akalarga ham qilib beraveramiz aka, kelishtirib. Bank chiqaveradi. Yetmagan pulini kelishtirib qilib beramiz. Tushunarli. Xo'p. Buni yili nechi? Aka, bu 2007. Aha. Motor ходовой korobka zo'r. Hop. To'rtta jayrat balon, yumshoq balonlar qo'yilgan. Chexol, polik, hamma yo'q soz holatda. Benzinga, gazga yuradi aka. Benzin gazga yuradi. Eng qizig'i akalar, 24 soatlik gazlarimiz ochilib qoldi. Ha, Hisobda mana oldinda yana mashinalarimiz bor. Yana. Narxlarni aytib o'tamiz. Xudo xohlasa. Qiziq tomoni Tikoni puliga akalar. Ana bo'lmasam, Tikoni puliga akalar mana Maza qilib, kirani qilib, Matizlarimiz. saqani qilib bosa olasizlar aka. Bosish kerak aka. Holatlari ham o'ta zo'r mana. Tayyor mashina aka. Chexol, polik, lilolim Chexollari ham jihozlari yangi 100 qo'yilgan. Dollarlik chexollar kiydirilgan aka. Yaxshisidan, ha? Yaxshisidan kiydirilgan. To'rtta baloni ham yangi. Balon, balon qo'yaman demaydi aka. Mana balonlari ham. To'rov balon bir xilda jayrat balon aka. Metan 65 talik qo'yib qo'yilgan. 65 talik gazlari bor, gazlarning hujjatlarigacha bor aka. Gap yo'q. Mana motorlari holati ko'rib ko'rasizlar. Qiziqqan akalarga Tikoni puliga maza qilib Nech pul endi beradi aka buni? Bozorda 2003, 2004 Tikolarni ham 3000, 3,5 ming baho aytishyapti aka. Ha. Biz unaqa demaymizda. Hop. 2,5 ming kami bor, kelishtirib beramiz aka. Xudo xohlasa. Lekin mana shu holati, mana shu o'ta yoqadigan. Kelib Mashina- minib ko'rgani sharoitlarimiz bor. Maza qilib minib, bo'ldi aka desa pulini ustida savdo qila olamiz. Tushunarli. Xo'p. Generalni chiqadi, Aka, generalni xudo xolasa egalaridan desa egalaridan, gendan gen desa qanaqa hujjat xolasa shuni qilib beramiz aka. Hujjatidan muammosi yo'q. Muammo bo'lmaydi. Umuman. Sariqlarimizchi? Aka, variantga so'ragan akalarga xudo xolasa Hop. mana variantga qilib beramiz. Variantga 500 dollar puli borga faqat shuni 978 da chiqarib beramiz aka. Xo'p, 500 dollar puli borga 500 dollar puli borga 10 oy, 1 yilga to'g'ri kelisha olamiz akalar. O'zimizga variant, hech qanaqa bank qilinmaydi, o'zimizga oyma-oy kelishilgan yuz holatda yuborishgami? beramiz. Oyma-oy yuz yuborishga. Oyma-oy yuz yuborishga. Faqat o'zimizni Andijon viloyatiga chiqarib beramiz aka. Sariq rangda. Xo'p, buni ma'lumotlari qanday? Aka, buni motorini yangi qilganmiz. 4 ta baloni yangi, motor korobkalari zo'r, holati yaxshi, minishga tayyor. Variantli mashinani endi ishonib chiroyli qilib qo'yasiz, keyin berasiz-da. Ha. Tayyor mashina. Tayyor. Shunday oladi, faqat saqani qiladi, pul topish harakatini qilaveradi aka. Mana mashinaning ko'rinishlari, orqalari, hamma dokumentlari bo'ladi. $500 puli borga 10 oy 1 yilgacha kelishamiz deyishyapti. Kelishilinaveradi aka. Faqat Andijon viloyatiga beramiz. Faqat Andijon viloyatiga beramiz aka. Xo'p, navbatdagisichi aka? Aka 2006. Aha. Motorlari, korobkalari, hadovoylari yaxshi. Xo'p, holati zo'r. Oldi orqalari butun, kaltagi yo'q. Kaltaklar yo'q. Narxi ham o'ta qiziqadigan narx aka. Necha pul? 1,5 ming kamini qilib beraman aka. 1,5 kelishamiz. Ha, 1200, 1300 ga ha, Tikola qo'yyapmiz. Buni ham shunaqa qilib yengilroq qilib qo'yib beramiz aka. Chiroyli qilib, ha? Xo'p, salonlari lilolon bo'lik, magnitofon, hamma jihozlari bor. Gazi bor. Gazlari bor aka. Orqadan ko'rinishlari mana sariq rangda. Xo'p, hamma dokumentlari bo'ladi. Tikoda pulida mana akalar nima deyapti endi? Qaranglar mana. Tayyor mashina aka, balonlari, holatlari zo'r aka, oldilari ham yaxshi. Xudo xolasa. Bu faqat naqdda? Faqat naqd pulga 1,5 ming kami bor akalar. 1,5 kami bor faqat naqdga. Rasxod qilmaydi motorlar? Yo'q, yo'q, motorlarda rasxod yo'q, yurish turishi zo'r, holati yaxshi, xudo xolasa aka. Tayyor minishga. Dastlabki ham qilib. Aka, dastlabkisi albatta vodiyga bepul aka. Aha. Xudo xolasa. Xo'p. Bunisi-chi? Bunisi ham 2006 aka. Xo'p, motor, hadovoy, korobkalari zo'r, holat ideal holatda, tayyor mashina. Aha. Mana oldi holatlari ham. Mana. Gazi bor ekan. Gazlari bor. Joyida. Yurish turishi zo'r. Yangi akkumulyatorlar. Akkumulyatorlari yangi aka. Stanok bo'lgan ekan-a? Aha. Balonlari yaxshi yumshoq. Salonga keladigan bo'lsa, Spark rul, lilolon poli, chexol, magnitofon hamma yo'g'i bor ekan mashinani. Mana orqadan ko'rinishlari. Bunisi necha pul aka? Aka, buni ham 1,5 ming kamini qilib beraman aka. Yengil-yengil hamyonbop qilib chiqarib beraman aka. 1,5 kelishamiz buni. Motor korobkalarda ishi yo'q, tayyor mashina aka bu ham. Qiziqqa akalarga Tigo'ni pulida dedik, mana Tigo'ni pulida qo'yib beryapmiz aka. Xudo xolasa aka. To'g'ri, endi ba'zilari qimmatdir. Ba'zilari hammasi puliga yarasha, kim imkoniyatiga qarab, puliga qarab olaveradi hamma ham. To'g'ri. Yangi desa mana yangilarini beramiz aka qiziqqanlarga. Xudo xolasa. Xo'p, buni ham aytib o'tib ketaylik endi. 97. Aha. O'zim Tigo purishman, o'zi aslida biladi hamma. Ha. Endi bir yangilik qilib Matiz bozoriga o'tib ko'rdim, qiziqishdi endi bu ham. Bitta yarimta Tigo sotmasak maza qilmaymiz bar. To'g'ri. Buni gashtini hech kim bera olmaydi aka bu Tigoda. To'g'ri. Xudo xolasa 97, motor, hadovoy, korobkalari zo'r, 4 ta baloni bir xilda, chiroyli holatda aka. Mana oldi holatlari. Mana. Kamchilik yo'q, ha? Aka, xudo xolasa generalniy hamma yo'q chiqadi, hamma yo'g'i sof holatda aka, tayyor mashina. Naqdga beramizmi buni ham? Aka, buni ham naqdga qilib beramiz. Generalniylari egalaridan qilib beramiz, xudo xolasa. Egalaridan generalniy chiqar ekan. Chexol, polik, hamma jihozlari bor. Salonlari holati. Orqadan. Xudo xolasa, mana Tigo minaman degan akalarga Tigoni ham qilib beraveramiz. Puli necha pul endi? Hozir buni bitta Husanboyi bor edi. Ha. Mana o asha akamiz Marg'ilondan keldi, baraka qildik, syomkadan keyin tashlab kelamiz xudo xolasa. Ha, akamizga? Ha. $1200 ga berdik xudo xolasa. Tushunarli. Mehmon edi. Xo'p, necha pul dedingiz buni? Aka, buni ham 1200 ozgina kamini qilib beramiz aka. Kelishamiz. Kelishtirib qilib beramiz. Hamma dokumentlar bo'ladi, xudo xolasa. Xudo xolasa generalniy hamma yo'q chiqaradi, o'zimiz Andijon shaharida mashinasi aka. Tushunarli. Xo'p. Tak. Aloqaga chiqaverasizlar endi. Narxlar akalar, narxlar yoqqan bo'lsa, shunchaki obuna bo'lib, like bosib, podpiskani bosib, kommentariyada o'z fikringlarni, kamchiligim, bizi kamchiligimizni aytib o'tinglar akalar, imkon qadar shu kamchilikni to'ldirishga harakat qilamiz. Xudo xolasa. Xudo xolasa aka. Bosib tashlaymiz. Xo'p. Nexia 3-chi? Aka 19. Xo'p. Kraskasi top-toza. Aha. Motor, hadovoy, korobka zo'r, balon holatlari yaxshi. Xo'p. Mexanika. Mexanikadan aka. Mana aka. Gazi bor ekan, gazlari bor, ABS, hamma yo'g'i bor. Tayyor mashina aka. Qancha yurgandingiz buni? 152 ming aka. 152 ming yurgan. Kraskalari top-toza, xudo xolasa ko'rsatib, netib olishaveradi aka. Toza kraska. 4000, 5000 puli bor. Hop. Chipchi yetmayapti desa, bank orqali kelishamiz desa, Hop. 1-2 ming ham yetmayapti desa, bank ham qilib beraveramiz aka. Xo'p, 1-2 ming yetmagan joyga bank orqali kelishamiz. Bo'laveradi. Naqd pulga kelishtirib, xudo xolasa beramiz. Xudo xolasa aka. Holati zo'r holatda. Shunday oladi, minadi, hujjatlari joyida. Mana aka. Go'zal. Xo'p, gazlari bor. 85 talikmikin, gaz ekan bor. 90 talik bu aka. Mana. Zapaska ham yo'q, orqa oldilari butun kraskasi top-toza mashina aka. Chaklari joyida turibdi. Naqd pulga nechi pul? Aka, naqd pulga 7800 dollardan ozgina yo'l qo'yib beramiz aka. 7800 yo'l qo'yib beriladi. Ha, jicha o'tib beriladi aka. Kami bor. Bemalol ustalari bilan kelib tekshirtirib, tekshirtirib, mana shu yo'lda minib ko'rib, yoqsa keyin baraka bo'laveradi aka. Xudo xolasa. Gap yo'q. Spark aka. Xo'p, Sparkimiz 2013. Aha. 214 mingmikin yurgan. Hop. Motor ходовой korobkalari zo'r. Aha. Kraskasi aka mana shu yerda bitta bor xolos. Uchida. Shu yerda. Mana shu yerda. Aha. Qolgan yeri top-toza. Toza. Holati zo'r. Motor korobkalari yaxshi. Mana aka. Motorlari ham ideal holatda, chiroyli turibdi aka. Toshkent motor. Toshkent motor aka. Gaz uslitrlari gazi bor. Yaxshi mashina. Aytgan joyimizdan xudo xolasa boshqa yeri top-toza aka. Salonlar holati mana. Poli, chexol, lilolim, stoka, patolog bor xudo xolasa, hamma yo'q joyida. Mana aka. Mana orqa salonlari. Xo'p, mana gazlari. Gazi mana ko'rishingiz mumkin. Zapaskalari hamma yo'g'i bor aka. Joyida. Spark so'ragan akalarga mana xudo xolasa buni ham imkon qadar yengilroq qilib beramiz. Nechi pul aka? Buni aka 5000 dan o'tib beramiz aka. 5000 kami bor. Kami bor. 5000 dollar kami bor. Barterga ham kelishim. Barterga ham kelishiladi aka. Masalan, mana Matizim bor. Ha. Bir Tiko'yim bor. Farqi yo'q, kelishiladi aka. Matiz Tiko'larni o'zimiz juda yaxshi tushunamiz. Ko'rib olib qolinadi aka. Xudo xolasa. A shunda ham puli yetmay qolsa, bank qilib bering aka, biz qilib bera olamiz. Gap yo'q. Puli yetmagan joyga bank orqali qilib beriladi. Yetmagan pulini shunday boramiz aka, qaysi bankdan ma'qul tushsa shunday bank qilib, chiroyli qilib ishini bitkazib beramiz. Generalniy chiqadi aka. Xudo xolasa. Dastlabki yo'llari ham bor. Generalniy chiqadi. Rossiyadagi, Qozog'istondagi, Koreyadagi akalar ko'pi juda aloqaga chiqishadi. Xo'p, hammasini tanijoni sog' bo'lsin, xudo xolasa. Mabodo qaysidir mashinamiz ma'qul kelib qolsa, aloqaga chiqishsa aka, xudo xolasa ikki qo'limiz xizmatda, ko'ksimiz xizmatda. Shunday boramiz aka. Zakalatni tashlab bersa, uyiga mashinani dastlabki qilib yetkazib olib borib beramiz akalar. Ishonarlik, aldov bo'lmaydi. Shunday zakalatni tushirib bersa bo'ldi. Pasportini tashlaydi, nomiga gendi qilib yetkazib olib borib beramiz akalar. Xudo xolasa muammo bo'lmaydi. Manzilni ham bir tushuntirsak. Aka, manzilimiz Andijon shahar, Hakan City deb deyadi, mana dom qurilyapti. Bog'i Shamolga yaqin joyda, Yangi bozordan 3 kilometr, mashina Zapchast bozordan 2,5 kilometr o'rtalikda joylashgan. Yo'lda bo'yida aka. Rozi tushunmagan akalar shunday aloqaga chiqib yuboringlar. Telegram, WhatsAppdan lokatsiyalar tashlab beramiz. Aka, bir dehqonlar, misol mashinasini sotmoqchi bo'lsa, Tiko'simi, Matizimi, aloqaga chiqsinmi agar olib borasizmi? Aka, imkonimiz bo'lsa, kelishib holatlar bo'lib qolsa, srochniy holat bo'lib qolsa, kelishib olsak, pulini berib olib qolamiz. Yo'q, shoshilish yo'q. O'zimga o'xshagan dehqonga chiroyli narxda sotib bering degan akalar ham mana shu manzilga olib kelishadi. Albatta siz bilan men reklama qilib sotib berish xizmati ham bor aka. Gap. Qaysi nomerlarga aloqaga chiqsin? Aka, telefon raqamlarimiz ekranda ham qoldiramiz, aytib ham o'tamiz. Xo'p, 94lik 812 0027, 99lik 006 0533 raqamiga aloqaga chiqishaveradi aka. Gap yo'q. Qadrdonlar, mana ko'rdinglar, xudo xolasa chiroyli narxlarda qilib berishadi. Kelaverasizlar. Xudo xolasa endi Bobur akamdan ko'pincha shu Matizlar kutamiz ekanda endi. Xudo xolasa imkon qadar aka Tiko olib sotmaymiz deb unaqa degan gap yo'q. Tiko ham bo'ladi. Tiko ham bo'ladi. Sabab u Tikoni aytyapman-ku. Bu Tikolarda aka haligi nima deydi? Buni kayfini hech qaysi mashina bera olmaydi, deydi-yu. To'ppa-to'g'ri. Qadrdonlar, aloqaga chiqamiz. Xudo xolasa mana ekrandagi nomerlarga dastlabki yo'llari ham bor. Barter yo'llari ham bor. Xudo xolasa chiroyli narxlarda qilib berishadi. Layklarni bang'illatib, kommentariyga o'zingizlarni qo'ygisizlar. Birinchi o'rinda layk bosasizlar, ikkinchi o'rinda podpiska bosasizlar, uchinchi o'rinda kommentariyani qoldirasizlar, to'rtinchisini akalar bizga qo'yib beringlar, xizmatdamiz. Gap yo'q. Bosamiz qadrdonlar, men ham shu yerdaman xudo xolasa. Aka, ma'lumotlaringiz uchun kattakon rahmat. Salomat bo'lasizlar akalar. Sog' bo'ling akam.